Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari. Mana keyingi zakazlarimizni, xudo xohlasa, olib kelib, o'z egalariga topshirdik. Bular sizlarga bir chekkadan обзор qilib berishdan oldin bitta layk, подписка kutib qolamiz. Boshlaylik. Bu tashqari taraflari полный bu uyimizni akvaplastdan bo'lgan, мокрый oynalari shu qora тонированный oynalardan bo'lgan. Ichkarini ko'rsatmaydi, tashqarida. Hop, oldi kirish asosiy eshiklari ham akfa alyumindan bo'lgan, romlari hammasi plastikdan bo'lgan. Ichkari taraflari o'sha tashqari tarafga kombinatsiya qilinib, мокрый MDFdan eshik bo'lgan. Bir chekkadan bularni sizlarga обзор larni qilib o'tamiz. Hop, eshigimizni качество lariga kelib o'tadigan bo'lsak, mana ko'rib o'tishinglar mumkin. Уже laklari hamma yo'g'i mana уже tekis, глянцевый, chiroyli qilib qilib berganmiz. Mana уже наряд da aksda bemalol ko'rsatadi. Shu yerdan bilib olsanglar ham bo'ladi. Замок lari ham o'sha фабричный замок lari, o'sha o'zi eshikka bosib qo'yib berdik. Bu tarafda ham mana boshqachasi. Bunisi tashqariga ochiladigan, bunisi ichkariga ochiladigan. Bularni hammasini narx navolarni bilmoqchi bo'lsanglar, Telegram, WhatsApp, ijtimoiy tarmoqlarga yozsanglar, bemalol sizlarga hisoblab chiqarib beramiz pullarni. Yana boshqa fasonlar ham bor. Telegramdan ссылка si tashlab beramiz kanalimiz. Shu yerdan kirib bemalol ko'rsanglar bo'ladi. Xo'p, ikkinchi etajga ham xuddi shunaqa yopiqlik, boshqacharoq dizayndagi qilib berganmiz. Bu ham o'sha мокрый ga qora краска ishlatib kombinatsiyasi. Bunisi oynali, bunisi yopiqlik. Ha, yopiqlik varianti shunaqa bo'ladi, oynali varianti bunaqa bo'ladi. Xo'p, bu ham shunaqa yopiq varianti. Mana hozirgi kunda eng trendda bo'layotgan rang, fasonlar hozir shular bo'lyapti полный. Ichkari mana zal. Полный. Hop, bizni kuzatishda davom etinglar. Kanalimizga layk, подписка bosishni unutmanglar. Bu tarafda ham mana.